Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Mana Bambuy ko'ylaklarimizdan chiqqan. Xo'p, manzilimizni eslatib qo'yaylik. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani, Boboshbek savdo kompleksida. Telefon nomerlarimiz 91lik 097 55 55, 88lik 894 55 55 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Modelimiz materiali bambuk. Mana расцветка lari. Narxi 55 ming so'mdan, оптом 60 ming so'm donaga. Tachkaga 55 ming so'mdan. O'zbekiston bo'ylab доставка miz bor. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston доставка miz bor. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Kamzillarimiz bor. Mana. Размер lar 46 dan 52 gadir. Bu eng kichik размер 46si. Mana 52 размер lar mana. Kattalarga ham tushaveradi. 54, 56 ga ham tushaveradi mana ranglari. Elektr, jinsi, молочный, pushti, болотный, och серый, malina, фиолетовый, растяжка и pachkalar ochilmay sotilmagan ranglari ham bor. Mana qora rangi bor. И to'q серый rangi ham bor mana. To'q серый rangi. Bu 10 xil, 10 xil oshiq расцветка miz bo'ladi постоянный. Pachkada to'rttalik, pachka olganga 35 ming so'mdan, ha, tanlab olaman degan odamga 40 ming so'mdan. Pachkada to'rtta bo'ladi, rangi bir xil bo'ladi, размер 46, 48, 50, 52 bo'ladi. Bu modellarimiz. Lekin kamzillar. Pachka 35 ming, tanlab olish 40 ming so'mdan. Mana elektr свет i. Keyin mana ko'ylakchalarimiz bor. Bu kichigi, orqasi kattasidan endi. Kattasi 4 sinfda, kichkinasi hop, 4 yosh, 6 yoshga to'g'ri bo'ladi. Kichkinasi, kattasi 4 sinfga to'g'ri bo'ladi. Bu ko'ylakchalarimizni pachkaga 25 ming so'mdan beryapmiz. Pachkada ikkita bo'ladi. Расцветка sini ikki xili bor. Katta, kichik bo'ladi. Xo'p, keyin katta ko'ylagimiz размер 60 gachalik. Materiali мрамор. Buni 80 ming so'mdan оптом sotilingan, lekin скидка da yarim narxida 40 ming so'mdan berib yuboryapmiz. O'zi ozgina qoldi. Aloqaga chiqaverasizlar. Мрамор xalatlarimiz 90 ming so'mdan оптом berilingan. 90 ming оптом berilingan. Buni ham 55 ming so'mdan bo'shatishga deyarli yarim narxida berib yuborilyapti. Toshlar toza Swarovski, toza ish. Bu modelimizdan ham o'zi bir dona, ikki dona qoldi. Bu modelimizni ham 45 ming so'mdan berib yuboramiz. Kimga shu mahsulotlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Доставка xizmatlarimiz bor. Inshaalloh 100% ishonchli yetkazib beramiz. Xohlovchilar kelib, Farg'ona viloyati, Boboshbek savdo kompleksi. Farg'ona viloyat, Uchko'prik tumani, Qo'qon shahar. Uchko'prik tuman. Boboshbek savdo kompleksi. Olaverasizlar. Nomerlarimiz 91lik 097 55 55 raqamiga murojaat qilaverasizlar. Telegramimiz 88lik 894 55 55 raqamiga murojaat qilaverasizlar.